Qo'limizda bitta odam ishlatamizmi, ikkita odam ishlatamizmi, uyimizni ustida ishlatamizmi, mardikorchi olib kelamizmi? Xudo o'sha sababdan, siz sababdan o'sha insonga rizq beryapti. To'g'ri muomalada bo'ling, kibr qilmang. Siz kimsiz, masalan? Man kimman, masalan, unga gapirishga? Hech kimman. Unga o'xshagan bandaman. Xudoga nima endi? Hech narsa emasda, shunday o'rningizni almashtirib qo'ysa, nima qilasiz? Xudoga hech narsa emas. Sekundli ish. Masalan, bitta oldinda kunlik ishga chiqadigan bir ishchi turibdi, yo usta turibdi, yo ba'zi turibman. Ustalarga hozir tenglashib bo'lmaydi. Hozir ustalar ancha muncha tadbirkordan ko'p pul topib yuboradi. Masalan, kunlik ishga chiqadigan odam deylik. Ilojsizlikdan chiqadi-da, u pulni yetkazolmagandan chiqadi. Alloh taolo o'sha paytda shunday rizqni berib turibdi endi. O'rnida man turibman, uyimga olib kelib ishlatyapti. Kibr qilgandim, Xudoga yoqmadi. Ertasiga nima qildi? Alloh hamma yo'g'imni olib qo'ydi. Bir tiyin qilib qo'ydi. Alloh saqlasin bu holatdan.